Andijonda shunchaki rivojlanish emas, shukronaga to'lgan xalqning yuragi urayapti. Bu zaminda yangi O'zbekiston shukuhi har bir mahalla, har bir xonadonga kirib ulgurgan desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. O'tgan yili viloyatda 4000 tadan ziyod yangi korxonalar ish boshladi. 51 ta korxona kichikdan o'rtaga o'tdi. Ularning har birining oboroti 100 milliard so'mgacha ko'paydi. 13 tasi yiriklashdi. Bularning har biri oboroti 1 trillion so'mga yaqinlashdi. Bolalarni ko'ziga qarab hayron qoldim. Traktor qilyapti Andijonda. Bitta niyatim bor, janob prezident. Nima niyating bo'lsa, oliy ta'limda o'qimoqchiman. Bir narsani ishondim, hali biz juda ko'p ish qilishimiz kerak. Yoshlar yonib turibdi. Buyuk ajdodimiz Zahriddin Muhammad Bobur xotirasini abadiylashtirish maqsadida yangi Andijon shaharchasiga Bobur shahri deb nom bersak nima deysizlar? Faxr bilan ayta olamanki, Andijon butun mamlakatimiz Markaziy Osiyo mintaqasining yirik va zamonaviy shaharlaridan biri, vodiy gavharidir. Yangi O'zbekistonda olib borayotgan islohotlarni bosh maqsadim odamlarni rozi qilish, inson qadri degan g'oyani amalda ko'rsatish. Kun davomida Andijondagi bo'layotgan o'zgarishlar bilan tanishdim. Shu bilan birga viloyat iqtisodiy, ijtimoiy rivojlantirish, obodonlashtirish va infratuzilma uchun misli ko'rinmagan mablag'lar ham ajratdi.